Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar. Bugungi murojaatim shundan iboratki, xabaringlar bo'lsa, oxirgi paytda shu Allohni xohishi sinovi bilan og'ir xastalikka uchragan yurtdoshlarimizni ma'lumotlarini profilimda qo'yib turaman. Bunda menga sanaq og'irli yo'l yo'q, sizlarga ham malol kelmaydi deb umid qilaman. Shu aytmoqchiligim shu kasal yurtdoshlarimiz uchun bu u yozda Xorazmda qilingan xayriya konsertiga o'xshagan boshqa viloyatlarda ham tashkilotchilar xayriya konsertlari qilib murojaat qilsa, men qilib beraman. To'g'ri, bu konsertdan tushgan pul balki u dorilarni bir uchquniga ham yetmasin, lekin maylida hamma Alloh baraka bersa, balki shu sababchi bo'lib bizni shular ham bir qismiga tuzalib ketar degan umidda chiqyotgandim. O'sha konsertga keladigan muxlislarimiz ham konsert ko'rishadi, pul to'lasa ham shu birovni dorisi uchun to'liydi, savobga qoladi deb o'ylaymanda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz musulmonlar. Mana bugun yana bitta yangi ijodimizni sizlarga havola qilamiz tez orada. Original variantini ham eshitasizlar. Bismillahir rohmanir rohim. Alloh, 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 Ar-Rahmanir Rahim, Al-Malik, Alloh, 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 Alloh. القدوس السلام المؤمن الله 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 المهيمن العزيز الجبار الله المتكبر الخالق البارئ المسوي الغفار القهار الوهاب الله الرزاق الفتاح الأليم القبيس البسيط الخفيف الرفيع.